Kobaltchilar, tayyormisizlar? Kobalt avtomobili. Bundan keyin hammalaringiz shunaqa qilinglar. Xo'pmi, salomni? Qani, bismillohir rohmanir rohim. Voy, voy. Voy dotey, voy dotey. 213 сидений. Akvaprintlar. Eng qizig'i, eng chiroyli ko'rinadigan narsa, akalar, Malibu tablo. Mana qaranglar, qanaqa chiqqan. Voy, voy. Zavod bo'lib yotibdi. Qani, usta, karomatingni ko'rsat. Hammasi ishlaydi, ha? Pultdan, ha? Sport rejim qilsa ham bo'ladi. Sport rejimiga ham o'tar ekan. E, gap yo'q, e. Lekin boplabsan, usta, mana bu yerlarni zo'r yasabsan. Zavod chiqqan nikkellardan Zavod, Equinoxni o'zini Bu korpusidan. Equinoxmi bu? Ha. Tablo. Malibu Equinox emasmi? Tablo Equinox ramkasi bilan birga. Equinox tablo ekan, Equinox ramka bilan, akalar. Ustani ishiga baho beringlar, ajoyib yasabdi, juda ham yoqdi menga. Voy, Rupert пищалка lar yoribdi-yu. Dahshat ekan, a. Rullarga gap yo'q. U спортивный variantda gaz tormozni bossangiz, полный tabloda ko'rsatiladi hamma narsa. Tormozni bossang, Mana tormozni bosdim. Nechi foiz tormozni bosib, Aa, gazni bossangiz ух ты, oyoq qizilchasi anavi tepa past bo'lyapti. Gap yo'q, gap yo'q, usta. Gazni bossa ham ko'rsatib ketadi, ha, bu Ha, tomonda yashilni. Xo'p, ustani ishiga nechi? Akalar? 5 da. 5, ha? Ha. 10 bo'lmaydi, ha? Yo, o'nmas, bizda 5. Xullas, mana shunaqa qilish kerak bo'lsa avtomobillaringizni, akalar, bizaga murojaat qilinglar. Kobaltchilar, like bosamiz, kobaltchilarga jo'natamiz.